Assalomu alaykum, xayrli kech. Uyimda ko'plab sovrinlar bor, ammo aytishim kerakki, bunisi o'zgacha va chiroyli. Ertalab stolimda ushbu sovrinni ko'rgach, nahotki Cristiano bu faoliyatingdagi so'nggi sovrin bo'lsa, men biroz asabiylashdim. Keyin esa yo'q, bo'lishi mumkin emas dedim. Bu men uchun katta iftixor, ammo bu so'nggisi emas. Barchasi intizom, fidoyilik va harakat davom etadi. Terma libosini kiyish, sovrinlar yutish orzusi, men bu yog'iga hech qaysi klubda o'ynamayman. Bor e'tiborim terma jamoaga qaratilgan. Chunki bu kulminatsiya, faoliyatim yakuni. Bilaman, futbol uchun menda ko'p yillar qolmagan. Shuning uchun har bir daqiqadan zavq olib, undan unumli foydalanmoqchiman.